Assalomu alaykum. Bugungi videomizda mana bu soliq uz ilovasida hisoblangan keshbeklarni qanday plastikimizga tushirib olyapmiz? Tushirib olsa bo'ladimi yo'qmi? Shu tushira olmayapman, plastikni bog'lay olmayapman deganlar uchun biz avvalam bir ko'rsatganmiz, yana bir bor ko'rsatamiz. Shu kamchiliklarni uchun, misol uchun mana bu joydan mana bu hisoblangan summa plastikimizga tushmaydi. Bu hisoblangan keshbek. O'sha keshbeklaringiz tasdiqlanganmi yo'qmi? Tasdiqlanmaydigan cheklar ham bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Misol uchun bizniki ham mana shu summadan to'lovga tasdiqlangani mana 70 ming so'm, 51 ming so'mni plastikingizga tushirib olgansiz oldin deyapti. Hozir ham mana bu 70 ming o'tmaydi shunda. Mana bu 51 mingni ayirib tashlasak 18 ming, 19 ming pul qoladi. Mana shu pul o'tadi. Qanday o'tkazamiz mana bu keshbek degan joyiga bo'lsadigan bo'lsak, mana bu umumiy keshbek bizga tasdiqlangani boyagi 70 ming so'm, shundan 18 ming o'tadi mana bu. Avval o'tgan to'langan summa deyapti. Bu joydan pul o'tkazish degan joyini bo'lsadigan bo'lsak, mana bu joydan mana 18856 so'm o'tadi deyapti. Mana bu bizni plastikimiz. Agar sizda plastik qo'shilmagan bo'lsa, mana bu qo'shib plastikni bosasiz, karta raqamingizni terib faqat o'zingiz nomingiz ochilgan o'sha qaysi nomerga ochilgan bo'lsa o'shani qo'shasiz. Xo'p, mana pul o'tkazish degan joyini bosamiz. Hisobingizdagi keshbek summasini bank kartangizga o'tkazish uchun shaxsingizni tasdiq Face ID orqali, ya'ni men hozir ha desam meni yuzimni skaner qilish kerak, rasmga tushirib skaner qilish kerak, shunga ruxsat bersam, keyin pulimiz tushadi, biz ruxsat beramiz mana. Xo'p, Face it orqali yoki UNET orqali yoki elektron imzo olib mayli mana buni bosamiz. Ha, bu joyga dishirimizni kiritamiz, familiyasimizni to'l o'zi avval kiritilgan davom etish degan joyni bosamiz. Mana aytayapti, quyidagi amallarni bajarishingizni tavsiya etamiz deyapti. Kamerani ochishni bosamiz. Xo'p, mana muvaffaqiyatli o'tdi deb aytayapti mana. Xo'p, endichi endi mana shunisini o'chirib qo'yaylikchi mana. Mana shu summa o'tsin bizga pul o'tkazish. Chek yaratildi mana bu karta raqamiga mana bu. Ko'ryapmiz. Tasdiqlash. Mana o'tdi, sizning to'lovingiz muvaffaqiyatli bajarildi. O'kni bosamiz. Mana 0 so'm bo'ldi, orqaga qaytamiz. Mana bizga pul tushdi deb kelyapti, hurmatli og'aylar. Bizak bitta perizagizga berib o'ramiz. Shu joydan mana bunday qilib. Ana ko'rdingizmi, o'zgardimi? Mana shuni hammasi to'landi, bo'ldi, bu boshqa to'lanmaydi, endi yana ko'payish kerak. Shuni bilingizlar. Hurmatli foydalanuvchilar, rahmat hammaga e'tibor uchun. Foydali bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasizlar, deydi. Bittadan izoh yozsalaringiz, bundan ham zo'r bo'ladi. Rahmat hammaga.